Assalomu alaykum, hurmatli kanal obunachilari va o'quv markazi o'quvchilari. Sizlar bilan birgalikda Nasiba Sevgining English Through Reading kitobi asosida olib boriladigan darslarni o'rganishni davom ettiramiz. Bu galgi 32-mavzumiz, ya'ni 32-matnimiz Levi Strauss haqida. Avval darsimizning an'anasiga muvofiq ushbu matnning audiosini tinglab olishimiz kerak. Va shundan so'ng matnga aloqador bo'lgan yangi so'z, grammatik qoidalar hamda uning tarjimasi bilan birgalikda tanishib chiqamiz. Unday bo'lsa boshlaylik. Audioni eshitamiz. Levi Strauss. In 1850, during the gold rush, a 20-year-old immigrant from Bavaria named Levi Strauss stepped off the boat in San Francisco. He had with him a special cloth called serge denim, which would later be called denim in America. Levi Strauss hoped to sell the denim as material to make tents and covers for wagons to the men who were going to the gold fields to look for gold. You should have brought pants to sell. In the gold fields we need strong pants that don't wear out, one young miner advised Strauss. So Levi Strauss took some of his denim to the nearest tailor and had him make the miner a pair of pants. The miner was so pleased with his pants that he told other miners about the wonderful new Levi's pants or Levi's, and soon Levi Strauss had to open a shop to manufacture enough trousers for the miners. The miners wanted trousers that were comfortable to ride in, that were low cut so they could bend over easily to pick up the gold from under their feet, and which had big useful pockets. One miner complained that the gold in his pockets kept tearing them. So Levi put metal corners in the pockets to make them stronger. Very soon, miners and cowboys from all over came to get fitted up with Levi's pants. Today, more than 100 years later, Levi's pants walk the world as Levi's blue jeans. Shunday qilib, audio o'z nihoyasiga yetdi. Endi matnning grammatik tahlili hamda uning tarjimasi bilan birgalikda tanishamiz. Sarlavha Levi Strauss bu bir shaxsning ismi. Endi asosiy qismga o'tsak. In 1850, during the gold rush, a 20-year-old immigrant from Bavaria named Levi Strauss stepped off the boat in San Francisco. So'zlari during davomida gold rush, oltin izlash, ya'ni Yevropada shunday holat bo'lgan, ya'ni oltinni qidirish uchun guruh-guruh bo'lib konchilar, shaxtachilar birgalikda borishgan davr gold rush deyiladi. Ya'ni buni o'zbek tiliga o'girsak, oltinni izlash davri deya qolsak to'g'riroq bo'ladi. A 20 year old, 20 yoshli emigrant, muhojir from Dan, Bavaria, Bavaria, named atalgan Levi Strauss ism, stepped off. Step off degani transport vositasini tark etmoq ma'nosida keladi. Asosan transportni tark etmoq ma'nosida. Step off the boat, qayiq, in San Francisco. Bir shartimiz San Francisco shahar nomi. 1850-yilda, ya'ni oltin izlash davrida 20 yoshli bavariyalik Levi Strauss deb nomlangan muhojir San Franciscoda qayiqni tark etdi. Endi tahliliga kelsak. In 1850, 1850-yil bilan kelgan in predlogi nega boshida ishlatildi? Ingliz tilida vaqtni bildiruvchi so'zlar hamma vaqt yoki gapning boshida yoki gapning oxirida keladi. Shu sababdan in 1850 gap avvalda ishlatiladi. Buni gap oxirida ishlatsa ham xato bo'lmasdi. Endi shundan keyingi virgul qo'yilganligi bu 1850-yil nimaligini izohlab keladi, ya'ni qanaqa davrligini. Bu oltin izlash davri edi.
Nega during ishlatildi? Sababi biz ifodalarda biz ko'rgan gapimiz stepped of ga e'tibor bering. Past simple zamonda ishlatiladigan davomida ma'nosini beruvchi so'z bu during. A bu duringni ma'nosini, ya'ni davomida degan ma'noni for ham beradi-ku. For ham past simple ishlatilishi mumkin-ku deyishingiz mumkin. Lekin degan tomoni bor. Duringdan keyin ot va otli birikmalar keladi. A for deysa vaqtni bildiruvchi so'zlar kelishi kerak. Nega gold rush bilan z ishlatildi? Gold rush bu ma'lum bir davr va mana shu davr bilan z aniq artikli ishlatiladi va bu aniqligi sababidan. Gold rushga ta'rif berib o'tdik. Xo'p, endi keyingi qismga o'tamiz. 20 year old. 20 yoshli. Agar biz o'zbek tilida 20 yoshli, 15 yoshli deb aytmoqchi bo'lsak, shu narsani ingliz tilida quyidagi tartib beramiz. Birinchi artikl qo'yamiz. Artikldan keyin sonni o'zini keltiramiz. 15, 20, 12 farqi yo'q. Undan keyin chiziqcha qo'yamiz. Yozuvda og'zakida bu aks etmaydi. Yozuvda chiziq qo'yib, undan keyin keladigan so'zni birlikda yozamiz. O'zi asli 20 years bo'lishi kerak edi, lekin agar 20 years bo'lsa 20 yillar bo'lib qoladi va ma'no buziladi. Shu sababli bu yerda chiziqcha va yerning o'zini qo'llagan holda ishlatish kerak. 20 year old bo'lsa 20 yoshlik bo'ladi. O'zi asli aytilishi men 20 yoshman desa aytardik I am 20 years old. Years old. Mana shu yerda se bo'lishi kerak. Lekin men agar men 20 yoshli yigitman desam, I am a 20 year old guy deb aytaman. Tushundingiz? Davom etamiz. Emigrant, muhojir. Muhojir so'ziga o'zbek tilida ta'rif berib o'tsak, o'zga bir elga yashash uchun borgan kishi muhojir deyiladi. Ammo musofirga kelsak, o'zga elga ishlash yoki o'qish uchun borgan kishi yoki yurtini tashlab tijorat uchun borgan kishi musofir bo'ladi. Emigrant from bu yerda Bavariya, bavariyalik muhojir bo'ldi. Bu yerda from dan ma'nosida ko'r desangiz to'g'ri, lekin tarjima jihatdan oladigan bo'lsak, bavariyalik tarzida tarjima qilinadi. Named atalgan. Bu nima sababdan felicha keldi deyishingiz mumkin. Buning asosiy sababi bu otdan oldin kelib sifatdosh shaklda turganligi uchun. Ingliz tilida sifatdoshning ikki xil shakli bor. Hozirgi zamon sifatdoshi va o'tgan zamon sifatdosh. Biz bu narsani ingliz tilida past participle va present participle nomi ostida bilamiz. Bilasiz, present perfect zamonlarini yoki xullas jamiki perfect zamonlarini past participle, ya'ni o'tgan zaman sifatdoshi, sifatdosh yasaydi. Bu o'tgan zaman sifatdoshi fe'lning 3-chi shakli bilan yasaladi. To'g'ri fe'llarga ed qo'shiladi, noto'g'ri fe'llarga 3-chi shakl tanlanadi. Name to'g'ri fe'l va unga ed qo'shimchasi qo'shilgan va bu o'tgan zaman sifatdoshi o'zbek tilida o'tgan zaman sifatdoshining tarjima jihatdan kelishi gan, kan, qan qo'shimchalarga to'g'ri keladi. Name atamoq o'tgan zaman sifatdosh shakliga kiritsak o'zbek tilida atalgan bo'ladi. Levi Strauss deb atalgan tarzida tarjima qilinadi. Va bu o'tgan zaman sifatdoshi. Ana endi ona tilidan o'qigan bo'lsangiz, sifatdosh nimaligini yaxshi bilasiz. Fe'lning sifatga xoslangan shakli va sifat qanaqa grammatik xususiyatlarni bajarsa, sifatdosh ham xuddi shunday grammatik xususiyatlarni bajaradi. Bu yerda xuddi shu kabi otdan ilgari keldi va uning aniqlovchisi o'laroq ishlatilmoqda. Step off tark etdi. Past simple chunki 1850-yil degan qism o'tgan zamonga ishora qilyapti. Shu sababdan beri past simple qolib ishlatildi. Nega step offda p ikkilantirildi? Qoidaga binoan 2 undash hamma vaqtam to'g'ri kelavermaydi. Ba'zi hollarda-da qoidaga binoan 2 undash orasida kelgan unli harf bo'lsa, oxirgi harf ikkilantiriladi. Masalan, bo'lishi mumkin run, running tarzida. Yoki travel da ham xuddi shu holat bor. Travel, traveling ikkita l yoziladi. The boat. Boat qayiq bo'lsa,
San Francisco'da kayıklar ko'p bo'lsa, nega e ishlatilmadi? Chunki qayiq qayerda tark etilganligi aniqligi sababidan zebot tarzida ishlatilmoqda. Chunki o'zidan keyingi qismda qayerdaligi berib qo'yilgan San Francisco'da. San Francisco'da qayiqni tark etdi tarzida kelganligi uchun bot the aniq artiklini oldi. Davom etamiz. He had with him a special clothes called serge denims, which would later be called denim in America. O, serge denims deb nomlangan maxsus matoni o'zi bilan olib keldi va bu keyinchalik Amerikada denim deb nomlandi. Yoki buni boshqacha aytsak, Amerikada keyinchalik denim deb nomlangan serge denims atalmış mato maxsus matoni o'zi bilan olib keldi yoki o'zi bilan bor edi tarzida tarjima qilamiz. Endi tahliliga e'tibor bersak, yuqoridagi gaplar past simple zamonda keldi va undan keyingi kelajak gap ham past simple zamonda bo'lishi kerak va shu sababdan had past simple keldi. With predlog, predlogdan keyin keladigan olmos to'ldiruvchi olmos shaklida turishi kerak va he so'ziga monand to'ldiruvchi olmos bu him. He'ning to'ldiruvchi olmos shakli him. Sababi him predlogdan keyin kelmoqda. A special clause. Bu yerda a noaniq artikl va bu clause'ga ishora qilmoqda. Demak, clause sanaladigan ot. Special esa uning sifati, ya'ni premodifikatori. Va biz artiklni tanlashga kelganda sifatning holatiga qarab artikl tanlaymiz. Agar sifat unli harf bilan, unli tovush bilan boshlanganda edi, bu yerda n ishlatilgan bo'lardi. Call it xuddi yuqorida name qanday aytgan bo'lsak, call it ning ham qoidasi xuddi shuningdek bir xil. Bu sifatdosh shakli. Such the names bu ingliz tiliga aloqasi bo'lmagan qandaydir bir so'z. Mana shu such the names degan so'z keyinchalik denimga almashibdi. Bu denimni tarjimasi yo'q chunki. Xuddiki Al-Xorazmiyni Yevropada algoritm nomi bilan bilganidek va mana shunday talaffuzda o'zgarishi sabab yangi bir so'z hosil qilib oladigandek tuyular. Masalan deylik, agar Samarqandga tashrif buyursangiz, Xo'ja Doniyor maqbarasi bor. O'zi don asli Doniyor so'zi, Doniyor ismi Y Arab ülkesinde Daniel nomi bilan ma'lum. A bizning tilga kelib esa Doniyor atamasiga Doniyor so'ziga o'zgargan. Xuddi shuningdek, so'zi the names deb atalgan narsa keyinchalik denim deb nomlana boshlangan. Shuningga denimni tarjimasi yo'q. Denim demak so'zi the names ning amerikancha shakli. Xuddiki Daniel arab tilida bo'lgandek, Doniyor o'zbekcha shakli. Which qaysi ki mana shu which so'zi the names'ni izohlash uchun kelyapti. Endi keyingi qism would later be called. Keyinchalik bu yerda qoidalar yo'q. Be called ataldi. Nega majhul nisbatda keldi? Sababi so'zi the names egasi jonsiz. Jonsiz egalar bilan keladigan nisbat bu majhul nisbat. Chunki so'zi the names jonsiz bo'la turib o'ziga o'zi denim deb nom bermaydi. Insonlar tomonidan shu nom beriladi. In America. Keyingi gap. Levi Strauss hoped to sell the denim as material to make tents and cars for wagons to the men who were going to the gold fields to look for gold. Levi Strauss vagonlarni o'rash, chodirlarni tayyorlash, materiali sifatida denimni sotishni umid qildi. Endi boshdan yana bir kelamiz. Levi Strauss vagonlarni o'rash, chodirlarni tayyorlash materiali sifatida denimni oltin dalalarida oltin qidirish
Oltin qidirish uchun oltin dalalariga borgan kishilarga sotishni umid qildi. Levi Strauss esa Hoppet nega past simple'da keldi? O'zidan oldingi gaplarda past simple shakli bor. Hoppetdan keyin to filber keladi. Shunga ma'no shu qoidaga muvofiq hop so'zidan keyin to sell, to filber, ya'ni to infinitive shakli kelmoqda. Buni yodlab olish kerak. Ma'lum bir fe'llar bor, o'zidan keyin to plus filber shaklini talab qiladigan va yana bir ma'lum bir fe'llar borki, o'zidan keyin fe'l ing talab qiladi. The denim. Nega bu yerda denim endi the aniq artiklini oldi? Sababi denim gapning avvalida ishlatildi va ikkinchi bor takror kelganda biz uni the aniq artikl bilan ishlatishga majburmiz. Bu tilning grammatik qoidasi. Ya'ni kim bir ot birinchi marta ishlatilganda u noaniq artikl bilan ishlatiladi va keyinchalik qayta ishlatilganda u the aniq artiklni olish kerak chunki u aniq narsa sifatida ma'lum bo'ldi. As bu qiyoslash maqsadida kelyapti material sifatida. To make tents. Bu yerdagi to maqsad uchun kelmoqda. Ya'ni chodir tayyorlash maqsadida yoki chodir tayyorlash uchun tarzida to maqsadni bildirib kelmoqda. Ya'ni kim? To plus fe'l bir maqsadni bildirish uchun ham keladi va gapda maqsad holi vazifasini bajaradi va o'zbek tilida gani, kani, qani uchun ning sababida, ning maqsadida deb tarjima qilinadi. Ya'ni chodir tikkani yoki chodir tayyorlash uchun yoki chodir tayyorlash maqsadida deb xohlagan usulda maqsadni ifodalash ma'nosida berishimiz mumkin. And add cars. Xuddi shuningdek bu qism ham davom etmoqda. Covers for wagons, vagonlarni o'rab olish uchun. Tuzimeni erkaklarga va mendan keyin keladigan who so'zi o'zidan oldingi keladigan men erkaklar so'zini izohlab kelmoqda va ularning qanday kishi ekanligi urg'u berib ta'kidlamoqda. Endi were'ga qaraymiz. Nega to be'ning o'tgan zaman shaklini ko'plik holati ishlatildi. Were'ning ishlatilganligi sabab o'zidan avvalgi kelgan men ko'plikda va ko'plikda bo'lganligi uchun nisbiy almashuvdan keyin keladigan qism ham ko'plikdagi fe'l bilan ifodalanishi kerak. We're going to bu moqchi bo'lmoq, ya'ni be going to ning o'tgan zaman shakli. Goldfields oltin dalalari to look for gold degan qism ham maqsad uchun kelmoqda. Ya'ni oltinni qidirish maqsadida deya tarjima qilinadi shu qismda. Keyingi qismga o'tamiz. You should have brought pants to sell. Sen sotish uchun pants o'zi aslida ishton degani shim deb keta qolaylik. Ishton desak xunuk ko'rinib qoladi. Tanaffuzda tarjimada ham xunuk eshitiladi. Sen sotish uchun shim keltirishing kerak edi. O'zbek tilida shu ohangda aytilgan gapga e'tibor bersangiz, keltirishing kerak edi. Lekin keltirmagan qilmagan bo'ladi. Xuddi shuningdek, should have fe'l uch qilinishi kerak bo'lganu, lekin qilinmagan ish harakatni bildiradi. Demak, San Francisco'da qayiqni tark etgan Levi Strauss Sergey Denims degan matoni olib kelgan va u Amerikada denim nomi bilan tanilgan va u chodirlar tayyorlash va vagonlarni o'rash uchun ishlatilgan. Lekin u o'zi bilan shim olib kelmagan. Shu sababli unga ma'lumot qilinmoqda, sen sotish uchun shim keltirishing kerak edi, lekin qilinmagan. Pants bu yerda ishton ma'nosi shimga, shim deya qolaylik yoki hozirgi kundagidek, xo'p, nima desak bo'ladi? Triko deb aytib qo'ysak ham to'g'ri kelar balkim. Lekin shu kiyiladigan kiyim yoki shim yoki ishton yoki trikoga to'g'ri kelishi mumkin. And the gold fields we need strong pants that don't wear out. Oltin dalalarida bizga yirtilib yamoq holatga kelmaydigan kuchli shimlar kerak. And the gold fields
Oltin dalalarida o'rin holi, o'rin holining gapdagi o'rni yo gapni boshida yoki gapni oxirida bo'lishi kerak. We need. Need zarurat uchun keladi, modal fe'l, yordamchi fe'l ham, modal fe'l ham, asosiy fe'l ham, modal fe'l ham bo'lib kelishi mumkin. Buni endi gapning mazmunidan, kelib chiqishidan, holatidan bilib olishingiz mumkin. Lekin har qanday holatda ham need zarur deb tarjima qilinadi. Strong kuchli va bu strong pantsning sifati va pantsdan keyin keladigan z ham pantsning izohlanadigan qismi. Esda tursin, pants degan so'z hamma vaqt ko'plikda keladi. Chunki u juft ot ingliz tilida bilasiz, juft otlar hamma vaqt ko'plik sonida turishi kerak. Va z dan keyingi qismdagi don't nima sababdan don't bo'lgani, bu pantsga aloqasi bor. Sababi pants ko'plikda, ko'plik sonda bo'lganligi uchun feeling ham ko'plik son shakli tanlanadi. Wear out degani qanday bo'lsa, yaroqsiz holga kelib qolmoq ma'nosida ishlatiladi. Don't wear out yaroqsiz holga kelmaydigan pants, ishtonlar. Va nega e'tibor beramiz? Har safar takrorlaymiz, har darsda aytamiz. Pants ot, otdan keyin keladigan z o'zbek tiliga gan deb tarjima qilinadi. Endi bundan keyingi qismga bog'lasak, yirtilib yamoq holiga kelmaydigan ishtonlar. Endi kuchini ham qo'shib keyingi gapga olib ketamiz. Davom etamiz. One young miner at Dwight Strauss. Bir yosh shaxt diyor Straussga maslahat berdi. Agar so'zni qo'llanishga bog'liq xatolik qilgan bo'lsam oldindan uzr. Shaxtyor deb ishlatgan so'zim adashmasam shu konda qazishlarni yoki shu konchilikka doir ishlar bilan mashg'ul bo'lgan kishi shaxtyor deyilsa kerak. Miner. Ya'ni konda ish olib boradigan kishi. One young miner kichik bir shaxtyor Edwaysit. Edwaysit so'ziga e'tibor beramiz, bu past simple kelyapti. Chunki voqea o'tgan zamonda ishora qilinyapti. Buni endi aytib o'tirish hojati yo'q. Advice'da agar mana shu narsa C harfi bilan yozilsa, maslahat bermoq ma'nosi, maslahat bermoq ma'nosi emas, aksincha maslahat ma'nosi keladi. Ya'ni C bilan yozilgan advice bu maslahat. S bilan yozilgan advice esa maslahat bermoq. Fe'l bilan otning o'rtasidagi farqni hal qilib beradi. Shuning uchun insho yozishda yoki to'g'rirog'i insho yozishda imloga e'tiborli bo'ling. Agar buni agar hozirda C bilan yozib ketganimizda edi, gap mazmuni buzilardi. Gapdan mazmun ham chiqarib bo'lmasdi. Siz katta grammatik xatoga yo'l qo'ygan bo'laringiz sababi ot ed qo'shimchasini olmaydi. Bundan keyingi gaplarni tahlilini o'zingiz qilib olasiz va biz endi bundan keyingi kelajak gaplarni shunchaki tarjimasi va yangi so'zlar bilan birgalikda aytib o'tib ketamiz. So Levi Strauss took some of his denim to the nearest tailor and had him make the miner a pair of pants. So shuning uchun Levi Strauss ism took all the some ba'zi denimni ko'rdik. Nearest eng yaqin tailor tikuvchi had him make. Bu yerda orttirma nisbat ma'nosida kelmoqda. Had make degani have make qildirtirish uchun, qildirtirish degani o'zbek tiliga tarjima qilsak, miner shaxtyor, ya'ni shaxt konda ishlayotgan kishi, a pair of pants bir juft shim. Shuning uchun Levi Strauss o'z denimini ba'zilarini olib, eng yaqin tikuvchiga bordi va shaxtyorga bir juft ishton qildirdi. Tikuvchiga shu ishtonni tayyorlatgizgan. The miner was so pleased with his pants that he told other miners about the wonderful new Levi's pants. So Levi's, and soon Levi Strauss had to open a shop to manufacture enough trousers for the miners. The miner shaxtyor pleased mamnun, pleased with'dan mamnun. Told aytdi ozi boshqa miners shaxtyorlar about haqida wonderful ajoyib soon tezda had to
had to majbur bo'ldi open açmak, shop do'kon manufacture ishlab chiqarmoq enough yetarli tirishim qolgani tanish. Shaxtyor shun o'z shimidan shunchalik xursand bo'ldiki, Levi'ning shimi yoki Li yangi ajoyib Levi shimini yoki Levis haqida boshqa shaxtyorlarga aytdi va tezda shaxtyorlar uchun yetarlicha shimlar ishlab chiqarish maqsadida Levi Strauss do'kon ochishga majbur bo'ldi. The miners wanted trousers that were comfortable to ride in, that were low cut so they could bend over easily to pick up the gold from under their feet and which had big useful pockets. The miners shaxtyor want xohlamoq trouser shim, comfortable qulay ride minmoq, bu edi low cut qisqa kesilgan, so shuning uchun they ular could qilolardi bend egilmoq, our üzra easily oson pick up termoq gold oltin under tagda their ularning feet oyoq which qaysiki had bor edi big katta useful foydali pocket cho'ntak. The miners wanted trousers that were comfortable to ride in. Qisqa kesilgan minishga qulay bo'lgan shimlarni shaxtyorlar xohladi. Shuning uchun ular oyog'ini ostidan oltinni terishda oson egilar edi va ularning foydali cho'ntagi bor edi. One miner complained that the gold in his pockets kept telling them. Complain shikoyat qilmoq, gold oltin pocket cho'ntak keep saqlamoq, tear yirtmoq, zem ularni. Bir shaxtyor cho'ntagidagi oltinlar ularni yirtib yuborayotganligidan nolidi yoki shikoyat qildi. So Levi put metal corners in the pockets to make them stronger. Put qo'ymoq, metal corner burchak, pocket cho'ntak, make qilmoq, zem ularni stronger kuchliroq. Shuning uchun Levi ularni kuchliroq qilish maqsadida cho'ntaklarining burchagiga metal qo'ydi. Very soon miners and cowboys from all over came to get fitted up with Levi's pants. Very soon juda tezda miners shaxtyor cowboy mol boqarlar from dan all over came olbarcha over uzra kiyim keldi get fitted up bilan ta'minlanmoq get fitted up biz bilan ta'minlanmoq degani juda tezda yer yuzidagi shaxtyorlar va kovboylar Levi'ning ishtonlari bilan ta'minlandi. Today bugun more than 100 years later Levi's pants worked the world as Levi's blue jeans. More ko'proq senga qaraganda 100 years later keyinroq walk sayr qilmoq the world dunyo blue jeans ko'k jinsi. Bugungi kunda 100 yillarga qaraganda ko'proq vaqt o'tib Levi'ning ishtonlari dunyoni Levi'ning ko'k jinsi sifatida kezmoqda. Shunday qilib bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga uyga vazifa tariqasida matnning qolgan qismini mustaqil grammatik tahlil qilish va buning natijasida grammatik hamda vokabulari mahoratingizni oshirish vazifasi yuklatiladi va yangi so'zlarni yodlang, ushbu matnning audiosini qayta-qayta eshiting. Agar Telegram orqali murojaat qilsangiz, har bir darsni audiosini tashlab beraman. Telegram raqamim 99 kodi bilan 448 4403. Shu raqamga murojaat qilsangiz, har bir darsni audiosini tashlab beraman. Hech qanday ortiqcha xarajatlarsiz, bizda hammasi bepul.
Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yoniga obuna bo'lish yoki notifikatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, boshqa mana shu kitob asosida dars qiladigan do'stlaringizga ham ushbu video darsliklarini taklif qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Har qalay, bu siz uchun, men uchun va hammamiz uchun foydadan xoli emas. Ko'rishguncha, xayr.